Hoppa, voy, qizil kitob do'stlar. Assalomu alaykum. Hammalar yaxshimisizlar? Sizlarga 900 mingga old sotib bo'lgan ushbu yerimizni ko'rsatgani keldik do'stlar. 20 ga 30 Qirg'iziston O'sh shahri, Onadirga chiqqanlarda Achchi. Ya'ni Handon pista bor do'stlarim. Qabriston Handon pistani o'na ikkosini o'rtasidan shunday kirsanglar, do'stlar chap qo'limizga kelyapti. Oshiqcha chuqurlik emas ekan, oshiqcha tekkiz emas ekan do'stlarim. To'g'risini aytib qo'yganimiz yaxshi. Aynan mana shu sizlar ko'rib turgan joyimiz. Mana shunday mana old soti. Kelasizlar, shiqillatib 9 mingni sanaysizlar do'stlarim, mana sizlarga qizil kitobni beradi. Qizil kitoblarga keladigan bo'lsak, yuridik top toza dedi. Shu kadastrda olib chiqasizlarmi, arxitektorda olib chiqasizlarmi mana tekshirtirib, hamma yo'g'ini ko'rib, xudo xolisa ma'qul bo'ladigan bo'lsa, shunday sanaysizlar. Mana ko'ryapsizlar mahallamizni. Bu yerlarga o'sha ponni qaranglar. Uylar tushib kelyapti. Svetlar kelgan ekan do'stlarim. Mana mahallamizga shag'allar to'kib qo'yishgan. Suv keladigan bo'lsa, faqat suvlar endi mahalla to'lguncha bitta bochkani shunday qo'yib qo'yasiz. Mana shunday yetadi do'stlarim. Tekin sug'organi. 25 ga 24 bo'lgan old sotilik yerimizni ko'rsatgani keldik do'stlarim. Bugun bir maza qilasizlar do'stlarim, Biz ham ko'p chiqardikmi, qaranglar mana. Yuridik toza ekan. Xohlagan joylarga borib tekshirtirib, ishonch hosil qilib turib, keyin pul sana olasizlar ekan do'stlarim. Ya'ni bu yerimiz Qirg'iziston O'sh shahri, Onadirga chiqasizlar. Ana do'stlarim qaranglar, pochtaga chiqasizlar, to'g'ri yurganlarda chaqa burilmasdan. Faysal masjidi gumbaz ko'rinib turibdi. Ashirdan yo'ldan to'g'ri tushsanglar ham bo'laveradi. Eng qizil joyini aytaymi sizlarga, buni shunday o'rtasidan shunday bo'lib turib, do'stlarim, ikkita oshna-og'ayni olsanglar ham bo'laveradi. Misol uchunda. Chunki bu 24, 12 dan bo'linyapti. Old sotiymi 3 sotidan bo'ladi. Ko'cha tarafi mana 12 bo'lyapti, mana bemalol mana o'rtasidan bo'laverasizlar ham. Shunaqa zo'r variantlari ham bor-da, bu kelishinglar kerak bu yoqqa do'stlarim. Tekis bir sani bo'lyapti. Chunki maylimizda ham mahalla bor. U nariyog'imizda ham mahalla bor. Mana uy nariyog'ida ham bitta mahalla tushgan. Endi kesinglar ko'rsatib qo'yishadi. Do'stlar, pullarini sizlarga aytdim. Inshaalloh kelasizlar akalarimiz bundan ham bir kamitib chiroyli qilib berishadi. Telefon raqamlarimizni tezroq saqlanib qilinglar. Do'stlar, endi shu 2 oy yerimizni olishlik uchun ushbu raqamlarimizni saqlanib qilinglar. 0555 bilan 07 11 89. Qaytaraman, 0555 bilan 07 11 89.